Alloh o'zing dardlarimga shifo komil ato etgin. Parvardigorim, o'zingdan umidivorim so'rayman. O'zingga hamdu sano bo'lsin, shunday kunga yetkazganing, shunga qodir qilganing Alloh. Hamma aeroportdagi ishchilar, Doniyor kulfatlari, ishchilari, Doniyor ustozlari, hojilari, Bashar farzandi Abdulloh o'g'li Arab sahrosidek Boshimni nomlaridan, cho'g'li azizlarim Alishi nomlaridan, payg'ambar bo'ldingiz muzaffar hammalarni tug'li. Baxtiyor akamni, Assalomu alayka Dilshodni nomlaridan, ya Muhammad. Bekzod ukamni nomidan, Assalomu alayka Ya Parvardigorim, ya Ahmad. o'zing payg'ambarimizga salomlarni Ya yetkazib qo'y. Alloh Rasuli Mushkulotlarni oson qilgin, Parvardigorim. Sizning Mahalla ko'ylarimizdagi hamma Suhrobni, Dilola boyi, Mirobilni do'stini, Abdullani, sarvari hamma bemor ostalarimizni nomidan sizga salomlar olib qo'y. Assalomu alayka Ya Rasululloh, ya Muhammad. Assalomu alayka ya Mahalla ko'ylarimizdagi hamma Suhrobni, Dilola boyi, Hamgila, ularni farzandlari, Amira va amiralari, hammalarni nomlaridan salomlarimni yetkazib qo'ygin, Allohim, payg'ambarimizga. O'tganlarni Alloh o'zining rahmatiga, jannatiga qilgin, adamlari, dadamlari, amakilari, boylari, hammalari, bolalari, qo'chilari, hammalarni oxiratlarini obod qilgin. Qiyomat ayyomi Gunohlarimizdan o'zing kechir, Parvardigorim. Sizga nasib etsin Dardlarimizni Mahmud maqomi. Dardlarni hammasiga najotini ber. Assalomu alayka ya.